Tug'ilgan kunlar bilan tabriklaymiz. Mana jajji nabirangizdan gulni qabul qila olasiz. Qarsak kam bo'lapti, qarsak chalamiz. Islom dinida iymonimiz, e'tiqodimizni mustahkamlash uchun Qur'oni Karim kitoblari bor. Rahmat. Ham o'zi o'qiydigan ruchkaligidan ham arabchasidan olib keldi. Xudo xolasa yangam bilan namozlarni o'qib, hajga tayyorgarlik ko'ramiz. Farsa chalib qo'yamiz. Qancha odam bor? Otasini davrida bo'lganlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. Ota ona deb yig'lamagan yurak yurakmas. Ota onamsiz kirsam jannat kerak emas. Ko'zyosh to'kar mening qilgan nolam uchun. O'zi yemay deydi faqat bolam uchun. Men berayin savobimni ular uchun jannatlarda o'zga tilak tilak emas. Ota onamsiz kirsam jannat kerak emas. Makka Madinaga o'zim olib boray. Yuragimga Alloh nomin solib boray. Ular uchun men borimni fido qilay. Yulduz oysiz falak falak emas. Ota onamsiz kirsam jannat kerak emas. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan yana men Murod Muqimov. Bugun kutilmagan sovg'a loyihamiz bilan Surxondaryo viloyati Qiziroq tumani Rabotak mahallasidamiz. Rabotak mahallasida Jamila ayaning tavallud ayyomi hamda bugun qo'shaloq tavallud ayyomi bilan tabriklagani kelganmiz va Chora akamizni ham tavallud ayyomlari. Bu yerga kelishimizga asosiy sababchi Chora akamizning musofirlikdagi farzandlari bizni do'stimiz Begzodjon va kelinlari va jajji nabiralari nomidan yetib kelib turibmiz. Xudo xolasa Chora akamiz va Jamila ayamizning tavallud ayyomini chiroyli qilib, esda qolarli qilib o'tkazishga harakat qilamiz jamoamiz bilan. Azizlar, pastda telefon nomerlari bor, doimgidek bemalol shunaqa yaxshi kunlaringiz bo'lsa, bemalol murojaat qilsangiz mumkin. Endi esa chiroyli qilib tabriklab chiqamiz. Menga oltin taxt kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onam dur. Menga oltin taxt kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onam dur. Yonginamdan hech yilmagan, allalaftinim bilmagan, hech kimlardan kam qilmagan, ko'zimning nuri onam dur. Menga oltin taxt kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onam dur. Onam dur. Assalomu alaykum, Chora aka, salomatmisiz? Mana Allohga shukrona bo'lsinki, yangi yilning ilk kunlarida desak ham bo'ladi. Sizning xonadoningizga mehmon bo'lib turibmiz. Ijtimoiy tarmoqda bizni bilmagan insonlar uchun aytib o'tamiz. Ijtimoiy tarmoqda YouTube'da Elmurod Muqimov kanali bor. Unda kutilmagan sovg'a loyihasi bilan mana Chora akamiz va Jamila ayamizning tavallud ayyomlari bilan tabriklagani kelganmiz. Bugun Jamila aya sizning tavallud ayyomingiz ekan. Sizni musofirlikda yurgan farzandingiz Begzodjonni nomlaridan kelib turibmiz do'stimizning nomidan. Begzodjon do'stimiz Elmurodjon oshda bugun onajonimning tug'ilgan kunlari. Yana
20 kundan keyin otajonim ham tug'ilgan kuni, xushaloq tug'ilgan kun qilib tabriklab keling, meni yo'qligimni bildirmang. Deganda mana jamoamiz bilan katta tarkibda kelib turibmiz. Xudo xohlasa sizlarga xushaloq niyatlar tilab qolamiz. Nasib choraki hojota, Jamila ya sizni hojona bo'lganingizni ham shu yerda jamoamiz bilan kelib do'stimiz yonida qalqon bo'lib turish nasib qilgan bo'lsa. Xudo xohlasa sizlarga mana 2021 yilda ushalmay qolgan orzu umidlar bo'lsa, 2022 yilda ushalishini tilab qolamiz. Akajon, ayajon, sizlarga 100 ga kiring, 200 ga kiring demaymiz, chunki biz xudo emas. Alloh bergan umrni ko'ring. Alloh bergan umringizni mana shunaqa nabiralar, farzandlar bilan quvonchli kunlarda o'tkazing. Shu quvonchli kunlaringizda doim biz yoningizda sherik bo'lib turishim nasib qilgan bo'lsin. Tug'ilgan kunlar bilan tabriklaymiz. Mana jajji nabirangizdan gulni qabul qila olasiz. Qarsa kam bo'lapti, qarsa chalamiz. Onaxonga tabriklar, sovg'alar bo'lsa birga berib olamiz. Qarsak chalib qo'llab turamiz, musiqa chalib turaylik. Kelinglar davraga aziz mehmonlar, aka-yu ukalar, opa singillar. Bugun onajonim tug'ilgan kuni, ey davrani keng oling ey qadrdonlar. Mana bu sovg'ani sizlar uchun olib keldik. Kelasizlar endi yonimizga. Mana bu choraka islom dinida iymonimiz, e'tiqodimizni mustahkamlash uchun Qur'oni Karim kitoblari bor. Rahmat. Ham o'zi o'qiydigan ruchkaligidan ham arabchasidan olib keldik. Xudo xohlasa yangam bilan namozlarni o'qib, hajga tayyorgarlik ko'ramiz. Farzay chalib qo'yamiz. Endi esa bir chiroyli sho'x qo'shiq qilamiz, ha? Bitta davra qilib o'ynaylik, keyin yo'l davom ettiraveramiz. Tabriklab olingizlar, dadasini ham tabriklaydiganlar bor ekan bu yerda. Sho'x. Izlarimni poylab yurgan qadam bor, baxtim ko'rolmagan qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar, ey, men otamdan boyman chunki otam bor. Ey, izlarimni poylab yurgan qadam bor, baxtim ko'rolmagan qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar, men otamdan boyman chunki otam bor. Men otamdan boyman chunki otam bor. Thank you.
salamımı almadı. Kızın geçişinde Allah yanarım, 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 yanarım. Hey Rahman! Arsa çalamız! Endisa samimi tilek tiledigan opovkalarimiz bo'lsa kelasizlar yonimizga. Bugungi tabriklar. Tabriklaydigan insonlar kelinglar. Kim birinchi sizmi? Keling. Keling, keling. Rahmat hammalaringizga. Avvalambor bugun opajonim Jamilaxonning tug'ilgan kuni. 10-yanvarda tug'ilgan. Baxt tilayman, sog'lik tilayman. Uzoq umr tilayman. Safardagi bolajonlarni baxtiga, uydagilarni baxtiga, bizni baxtimizga, ota-onamizni baxtiga sog'-salomat bo'lsin. Hamisha mana shunday to'ylarda, tavallud kunlarida ishtirok etib, hammamiz jamiljam bo'lib o'tirish nasib etsin. Yana 20 kundan keyin akajonim, chorakamni tug'ilgan kunlari. Eng avvalo mana shu xonadonning ustini davlati akamni tabriklayman. Yuzga kirsin. Opajonim bilan qo'sha qarsin. Nasib bo'lsa hamma farzandlarini to'ylarida, nevara to'ylarida ishtirok etaylik. Safardagi begzotjonimga ham omad yor bo'lsin. Mana shunday tashkiliy ishlarni tashkillashtirgan ekan, mana shu jamoalarga rahmatlar aytamiz. Begzotjonimga rahmatlar aytamiz. Nasib bo'lsa Bekijonim kelgandan keyin farzandlarini to'ylarda ham ishtirok etaylik. Mana shunday do'stlari yonlarida bo'lib tursinlar. Rahmat hammalaringizga. Hozir mana kay chorakamni opajoni Narimxol opamizga so'z navbatini beramiz. Amajoni, xolajoni, hamma ammalari, xolalari jamiljam bo'lib mana shunday to'ylarda ham ishtirok etaylik. Rahmat. Rahmat. Avvalambor Assalomu alaykum. Mana bugungi chiroyli bazimning, chiroyli tantananing sababchilari, mehmonlari yu mezbonlari. Allohim shunday kunlarni bizga nasib qilganligi uchun Allohimga beadad shukrlar bo'lsin. Uzr so'rayman, ko'nglim to'lib ketyapti. Shu bugun mana shu oy Mana shu uyga Allohni nazari tushibdi. Og'ajonimni tavallud ayyomlari tez kunlarda. Mana bugun qo'shaloq bayram. Qo'shaloq bayram hademay vatan himoyachilari kuni. Yangi yilda yaqinda qutladik. Ilohim fayzli, barokatli, omadli Birinchi navbatda sog'lik, salomatlik, tinchlik yili bo'lsin. Barchalaringizda, xonadonlaringizda faqat yaxshiliklar bo'lsin. Shu singiljonim bilan og'ajonim qo'sha qarib, begzotjonimni, tursunayjonimni, xoldaxonni, xonsaxonni to'ylarini, bolalarini to'ylarini boshida bosh bo'lib tursin. Bizlar bir chetida duoga o'y bo'lib yuraylik. Mana shu jigarlarim, hammasini bolalar safarda Ilohim jonlari sog' bo'lsin. Niyat bilan ketishgan, mana shu juft yilida juft-juft rizqlar, juft-juft orzular, juft-juft muvaffaqiyatlar, zafarlar quchsin. Hammalariga sog'lik, salomatlik, omad, rizq, baraka. Shu og'ajonim bilan singlim qo'sha qarsin. Men kelinim demayman, singlim deyman. Ham qudam, ham singlim, ham kelinim. Mana bir ba'zi bir sabablarga ko'ra og'alarim qatnasha olmayapti. Bitta yarimi bir xil safarda, bir xilni bir zarurat bilan Allohning bir bergan kuniga Alloh shu nasib qilganlarimiz qatnashyapmiz. Ilohim hamisha joylari to'lib yursin, umrlari uzoq bo'lib yursin hammalarini.
şu ağam bilen singlim kuşa karsın. Barcha niyetlerini Allah keng karomatidan bersin. Hammamızga bunday mehr oqibat hiç kaçan ko'tarilmasin. Bundan da yukarı bo'laversin. Nafaqat bizler, bizden keyingi farzandlarımız ham, kelinlarimiz, nevaralarimiz ham bir-bir bilen şunday inoq, mehribon, qadr qimmatli oqibatli bo'lishsin. Oqibat bor joyda baraka bor. Oqibat bor joyda hurmat bor. Oqibat bor joyda qadr qimmat bor. Yolg'iz qizimni nomidanim. Rahmat. Tabriklayman oilasi nomidanim. Mana shu narsani safarda yurib tashkillashtirgan. Begzod jonimga topganiga Alloh tursin ay jonimga, o'lmas jonimga. Allah'ım niyetlerine yetişlik nasip kısın. Bir on oldan ziyade bu bana kurs yaptı. Bundan hem ziyade tapsın. Ata ananın duasını ögen, cigerler duasını ögen kem bulmaydı. Allah'ım kem kımasın. Fancı canım diyeyim seferi bir hatar bulsun. Cigerlerim de bolasın hem. Hemmasını canı sağ, umru uzak bulu. Birbirinden örnek alıp, birbirliğe şundaya akıbatlı bulsun. Bana şu ibadet yoluyla kadın bozken her benden Allah günahlarını mağfiret eylip, hemişe dualarını icabet kılıp, namazxonlarımız, ibadet göylerimiz, dua göylerimiz köpe versin. Yurtimiz tinç, osmanımız musaffa, arzancılık, abadancılık bulsun. Prezidentimiz sağ aman bulup, adilligini, insanperverligini, rahimdilligini hiç kaçan terk etmesin. Bana şu yigitlerimiz çırayla iş başlaptı, savaplı iş başlaptı, bana şu guruhunu ben namlansayam. Şu yigitlerimizge avalan bar çukur tazımım de sukar kılaman. İşlerini bundan da rivacını versin. Umurlarını uzak kısın. Topkenlerge Allah feyzu barakat ata kısın. Bana şu etrafta kul kütarıp oturgenlerdi, cigarlarımdı, oğalarımdı, kilin nevaralarımdı, hamma hammasını, yengelerimdi, hiç kaçan kesellik mihmanı bulmasın. Sağlık, salamatlikte, hursançlikte, izdan toylar bo'laversin. Mana shu yilimiz to'y bilan boshlandi. Hamisha to'ydan boshlaringiz chiqmasin. Hammaga sog'lik, salomatlik. Sizlarga katta rahmat. Aziz mehmonlar, mana shu yerga yig'ilgan barcha qora ko'zlar, mana shu yerga men opamni, pochcham tug'ilgan kuni munosabati bilan yig'ilgan ekamiz. Ilohim hamma yaxshi niyatlarini ijobatini bersin. Safarda yurgan mani raisi nomidan, Nurdin akam nomidan, hamma og'aynlar nomidan chin qalbimdan tabriklayman. O'zim bo'lyapman. Barcha yaxshi niyatlar amalga oshsin, uzoq umr ko'rsin. Assalomu alaykum, hurmatli opa singillar, aka ukalar, yangalar. Mana bugun singiljonim Jamilaxon hamda kiyovim Chorjonlarni tug'ilgan kuni munosabati bilan yig'ilgan ekanmiz. Men bularga sog'lik, salomatlik, tinchlik, xotirjamlik tilayman. Safardagilar sog'-salomat kelsin. Hammamizni farzandlarimiz nomidan, safardagilarimiz nomidan chin qalbimdan tabriklayman. Hammalaringizga sog'lik, salomatlik tilayman. Hamisha baxt, saodat sizlarga yor bo'lsin. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Ota-onam baxtiga, hammamizning baxtimizga sog'-salomat bo'lingizlar. Rahmat sizlarga ham sog'lik, salomatlik. Ishlaringizga omad tilayman. Rahmat. Qarsak qo'yamiz. Endi esa azon akazon kelingizlar qani. Endi bugun tilaklarni sizlardan ham eshitaylik. Mana musofirdagi farzandlarga. Keyin yangamga surpriz qilib tabriklardan bo'lsin. Surpriz. Yangangizga surpriz ana bitta damasda. Meni hurmat qilib, oilamni hurmat qilib, avvalo kelgan mehmonlarga, mana shu o'g'limizga uzoq umr, baxt, saodat, xursandchilik, yaxshilik tilayman. Uylarida faqat xursandchilik bo'lsin. Eng yomon kuni meni uyimdagidek xursandchilik bo'lsin. Sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Nasib bo'lsa zavjamga ana damas. Sog' bo'lsin shu damasni bugun yaqdan yaqa aylanib yursin. Xudo bolalarimni shunchalik bizni hurmat qilib, shunchalik surpriz jo'natibdi. Umri uzoq bo'lsin. Nimaiki yaxshi niyat qilgan bo'lsa niyatlariga yetsin. Bizga yaxshi tilak qilgan, niyat qilganlarni ham xonadonidan faiz, barakat, rizq arimasin. Allohim hammalaringni shunday yaxshilik kunga yetkizsin. Yomon kun ko'rmanglar. Nasib bo'lsa mana o'g'lim ham juda bir martabasi baland, ishlari ulug'.
tartibli undan ham zo'r bo'lsin. Hurmatli opa singillarim. Ona janim, ota janim, shu yerga yaxshi tashrif buyurganingiz uchun rahmat. Sizlarni meni shuncha hurmat izzat qilib kelibsizlar. Sizlarni nasib qilsa to'ylaringizda borib xizmat qilish nasib etsin. Shu xo'jayinim bilan qo'shcha qayri nasib qilsa. Bitta yolg'izgina ulimda umri uzoq bo'lsin. Kelin bilan qo'shcha qayrisi nasib qilsa, uli qizi ko'p bo'lsin. Ushlar kerak. Hakam kam bart. Tursun ajonim ham o'lmas jonim bilan qo'shcha qayrisin. Nimani aytgan bo'lsan, yerlarga yetib bersin. Hammasiga sog'lik, omonlik tilayman. Uli qizi ko'p bo'lsin. Mana shu yerga kelgan og'alarimga ham tinchlik, omonlik, ishlarini rivojini bersin. Rahmat og'ajonlar, jonlaringiz sog' bo'lsin. Rahmat. Qarsak qalamiz. Akason. Azon. Sizlar bemalol faxrlansalaringiz arziydi. Shuncha yaxshi inson, yaxshi farzandlarni tarbiyalaganingizdan. Chunki bitta o'g'il bo'ldim deb baqillar yo'llar ham chiqib ketadi. Mana poydevorni yaxshi bergan ekansizki, mana musofirlikda yurgan bo'lsa ham sizlarni esdan chiqarmasam, mana kam bo'lsa ham ko'p o'rinda bezod do'stimizdan qabul qilib oldilaringiz deb hisoblaysizlar. Endi esa yaxshi bir sho'x qo'shiq qilamiz. Yana bir o'yin kulgini davom ettiramiz. Onajonlarimizni, opajonlarimizni yana taklif qilamiz. Baxtu davlat boshimdagi toj, alanga yaya dil xiroj, qarishtade yayib qirq quloch, davralarda o'ynasin onam. Qarishtade yayib qirq quloch, davralarda o'ynasin onam. Jajar qo'rqmas bahodir ona duosi ey har nega qodir ey xizmatida ey bo'layin hozir davralarda ey o'ynasin onam xizmatida ey bo'layin hozir davralarda ey o'ynasin onam baxtu davlat boshimdagi tosh ku alanga ey yangrar dil xiroj farishtadek yoyib qirq quloch davralarda ey o'ynasin onam farishtadek yoyib qirq quloch davralarda ey o'ynasin onam to'ylar qurba o'ynasin onam товарищи, ах, мои друзья, на красивом девушке дурух на нельзя. Ах, мои товарищи, ах, мои друзья, на красивом девушке дурух на нельзя. Арагай, вай, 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 арагай, вай, лива наливай, аравай, вай, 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 арагай, вай, водка наливай, ай, армия, mayli dildora savzavurim yo ayorim yo dildorim yo bilmayli dildora savzavurim yo mani jonime muhri toponime popishma biyo biyo gulbar jonime muhri toponime popishma biyo biyo ayorim yo dildorim yo bilmayli dildora savzavurim yo dora savzavor mutlo ko'changdan o'taman gul ko'tarib qon yo'talib man ko'changdan o'taman gul ko'tarib qon
ham yutalib yarmani sevsang agar chiqin chelakni ketarim yarmani sevsang agar chiqin chelakni ketarim olib olay sani tillo vadalaring pani olib olay sani tillo vadalaring pani bo'ylaringdan o'rgilay buchalar ko'rmagin pani bo'ylaringdan o'rgilay buchalar ko'rmagin Ağzı bayda, bayda, ağzı bayda, saçları mayda mayda. Oyda ağzı bayda, saçları mayda mayda. Oyda ağzı bayda, saçları mayda mayda. Mani sevgen yarım ne ay cemali bar. Mani sevgen yarım ne ay cemali bar. Cemaliga yaraşken dana hal bar. Cemaliga yaraşken dana hal bar. Man ko'changdan o'taman gul ko'tarib ham yo'talib Man ko'changdan o'taman gul ko'tarib ham yo'talib Yarmani sevsang agar chiqin chelakni ko'tarib Yarmani sevsang agar chiqin chelakni ko'tarib Olma olib olaysan tilla vadalaring qani Olma olib olaysan tilla vadalaring qani Bo'ylaringdan o'rgilay bunchalar kuydirmagin mani Bo'ylaringdan o'rgilay bunchalar kuydirmagin mani Sağ olunuzlar, salamat olunuzlar. Önlerim ayolları zart görmesin.